Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekiston va Tojikistonning Dushanbe hamda Xo'jand shaharlariga ishonchli va sifatli Sabina xonim xizmatlarini tavsiya etamiz. Murojaat uchun ekranlarda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shoshiling. Bizda avtobus hamda Sprinter xizmatlari.